Nomingizdan o'chirmayotgan moto, so'pak, mashina bormi? Shunday qiyinchilikqa uchragan bo'lsanglar, filmga diqqat qiling. Bag'inam shunga yordam qilib o'chirib turdi. Yana birga mushunga o'xshash bo'bilab ketgan, mushunda kirib ketgan mashina bo'lib qolsami, boshqalar birga olsanglar, qachon xo'shaqmaydi olib ketdilar. Lekin bag'inam yuqori bahada setilib, uyingni oldiga borib o'zi olib ketdi. Adiljon, mushu bo'p yiqmoqchi bo'lgan mashina, moto, so'pak bo'lamda qanday rasmiyat ketadi? Odatda bo'p yiqilgan motorli qatnash vositasiningki ko'k daftara, motor kinishga pu1 jing1. Kimlikning oldi keyni bo'lsa bo'ldi. Agar ko'k daftar motor kinishkisi yetib ketgan bo'lib qolsa, biz o'zimiz mishadan bo'liq qilib chiqarib bersak bo'ldi. Buni qilmaymiz. Hammasi danzi binasini isbotini to'liq chiqarib beramiz. Butun isbotni o'zimiz chiqarib, chavgan suv mangadigan butun rasmiyatlar mana biz o'zimiz mangab qilib bersak bo'ldi. Hilqi yordam to'liqmi yo'llatqashlarmi? Uni biz o'zimiz yo'llab, moslashtirib qilib beramiz. Onun boshqa ma mashina nima deb qanday yo'ldinglar bu yerga? Yoki qisman mashina o'zi haydab akildi, haydab akelgan mashina ba'di alohida yuqori olamiz. Manda mashina bo'lib qolsa, yuqori olamiz hamda to'choning kirasi amg'a asosida o'zimiz ishga oldirib berib yondirib akelsak bo'ldi. Mayli motor, mayli mashina bo'lsa o'zimiz berib akilamiz. Yana bir mushunda mashinani ko'rdinglar. Sizlarning mashinalarniki odatki zapchastlari kadin chiqqan bo'lsa, yerga kelib, ma mashinada sizlarning mashinalarga mos kelgan zapchastni buloq qilib qolsa, o'zinglar mashinalardagi kon zapchastni tashlab o'tib, ma mashinadagi yangi zapchastni azam bahada shundami? Azam ba'di almashtirib. O'zinglar mashinalarga silib ketalaysizlar. Bunda ershom zapchastlarni azam Yanjan bahada ilib so'kma ketalaysizlar. zapchast. So'kma zapchast deymizmi? Unda bo'lsa, ma ishlar yaxshi ekan. Ozroq bir e'tibor qilib ketgan holatlarim bor-da. E'tibor qilamiz ha. Men bir ishni planlabdim. Ha. Niyaklam. To'xtatmay ilib kelinglar, tafsil ko'rsin. Maşallah qanday qilamiz? Ma chaqla aqchan, Yangi chaqla. yangi chaqlama, Ha. ikkinchi qo'l chaqla. Ford, Honda, Shanda, Hamma mashinang bor. hamma mashinang chaq bor ekan. Lekin adasham, Ha. Amma shu mashinasining chaqi ko'nab ketgan do'stlar olib qolsa, ma ikkinchi qo'l chaqqa, chaqni dayna Ha. bekor almashib yo'q. Almashtirib berlar. Bir o'zga qilib Almashtirib berlar. Sizning finsingiz bo'lsa biz haqsiz almashtirib bersak bo'ladi. Lekin meni qo'shilib kelsang almashtirib ber Jumal deb qo'y. Biz ko'rimiz emas mashina. Qo'shilmasini qo'shib, andan keyin kelsanglar mashinani ko'nab ketgan chaqini dayna. Bak ganchan emas. Dayna ikkinchi qo'l shu dayga almashtirib ketasiz, haqsiz. Ba'zi bolalar ekan, masalan, qatnash moto deymiz, mashina deymiz, masalan, bilmayotgan bobichilik bu o'tab topolmayotgan dan chiqib yemiga ishlar ekan. Unda balla odatda shu udil kelgan balliq burdi. Ay yuz bazar ma'lum manqan to'michiligi. Ular topolmaydi. Agar payju nomerni bizga yo'llasa biz tekshirib yordam qilsak bo'ldi. Biz bosh shirkat o'zimiz parchalab, o'zimiz to'g'rab, o'zimiz deniz chiqaramiz. Butun rasmiyatni biz o'zimiz chiqarib beramiz. Gapning qisqacha, hamma shu moto, mashina, chopak, traktor degan qatnash qurollarininki har qanday masala bo'lib qolsa, shu Adiljon aloqa qilsan bo'ladi. Lekin ishga ko'rish bo'lmaydi Jumal deb qo'y. Bu yerning adresi Misha Gongshi Vayxallu Qizilchiroqning o'zida 4 do'qon. Ana mana shu do'qon kirib qolsam ko'rdim mana shu viskini. Aloqa qilish telefon nomeri 131 998 83 46. Aloqa qilishib foydalanib qoling.